Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. Assalomu alaykum, bugungi shodiyonani, bugungi visol kechasini aziz ishtirokchilar qadamingizga qasanot xush kelibsiz. Assalomu alaykum, go'zal davraga to'plangan aziz mehmonlar. Xursandchilik kunlarini qadrdon insonlari, aziz insonlari bilan birgalikda o'tkazishni niyat qilgan aziz mezbonlar. Davramizga bugungi shodiyonamizning eng asosiy sababchilari kuyov va kelin tashrif buyurmoqdalar. Ularni munosib ravishda kutib olamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Yana bir bor assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar. Xayrli oqshom barchaga. Toshkent shahrining go'zal qoshonalaridan biri bo'lmoq Sulton restoranida katta to'y, katta tantana. Mustaqil O'zbekiston Respublikasi yoshlari Nodirbek va Shahzodaxonlarning visol oqshomlari yaratgan barchamizni mana shu lahzaga, mana shu onga bag'ri butunlikda, sog'omonlikda, tinchlik, xotirjamlikda yetkazganiga shukr. Barchaga xush kelibsiz deymiz yana bir bor. Bugungi kechaning asl qahramonlari, sultoni, malikasi Nodirbek va Shahzodaxonni yana bir bor chin qalbdan qutlagan holda yangi boshlangan hayotlari asaldek shirin, totli va hamisha bir-birlarini tushungan, sevgan va qo'llab-quvvatlagan holda o'tishiga chin dildan tilakdoshmiz. Hayotning ziynati sevib sevilish, insonga atodan azaliy meros. Bu dunyoda hech kim o'tmasin yolg'iz, tanholik hamisha yaratganga xos. Kimga nasib etsa gar solihi yor. Tangridan yaxshilik yetgan uchun so'z. Bu dunyo o'tkinchi bir g'alva bozor. Har kim jufti bilan bir uzukka ko'z. Kuyov to'ra, kelin poshsha uzukka ko'z qo'ygandek munosib bo'lganingiz muborak bo'lsin. Bugungi tuzilgan nikoh sulhi bir umrlikka yuz tutsin. Kelajakda mana shu mustaqil yurt taraqqiyoti yo'lida xizmat qiladigan farzandlarni dunyo kelishlariga sababchi bo'lib, ularni tarbiyalash sizlarga nasib ro'zi aylasin. Hayotingiz go'zal va nurafshon bo'lishini tilaymiz. Azizlar, tantaramiz ochiq, oldingizga qo'yilgan nozik ne'matlar sizlarga muntazir. Nasib etsa bugun mana shu koshonadan o'zingizni xonadoningizga go'zal tantarani guvohi bo'lib, xursand bo'lib qaytasiz. Buning uchun biz san'atkorlar xizmatda, sizlar esa izzatda. So'zimizdan kelganicha, sozimizdan kelganicha, ovozimizdan kelganicha qalbingizni zavq qilib etamiz. Vaqtincha so'zimizni shu yerda muxtasar qilib, tantanamiz mezboni ijodkorlarni mikrofon va sozlar qarshisiga taklif etsak. Nozik ne'matlardan bahramand bo'lib, bugungi xursandchilik onlarini biz bilan birgalikda shod xurramlikda o'tkazasiz va albatta bugungi kechaning eng yorqin va go'zal juftligiga baxtlar tilashda davom etamiz. Azizlar, yaxshi kayfiyat yana bir bor. Yoqimli ishtaha barchaga. Ko'k choy, muqora choy quyib, nonlardan ushlatib, oling-oling qilib o'tiringlar. Bugun misoli bir gala konsert guvohiga aylanamiz barchamiz. Yosh namnixonlardan tortib O'zbekiston xalq artistlarigacha bugungi tantanaga taklif etilganlar. Hozir ijozatingiz bilan asta-sekin shodiyona bob, raqs bob qo'shiqlar jarangini boshlasa, birozdan so'ng oldinda mehmon san'atkorlarimiz bor. Ularni go'zal kuy qo'shiqlari baralla gurros raqslarga barchamizni chorlaydi. Davom etamiz azizlar. Azizlar, tantanamiz davom etadi. Yaxshi kayfiyat barchaga. So'zimiz avvalida bugungi tantanaga mehmon san'atkorlar kelishlari haqida xush xabar yetkazgan edik sizlarga. Ana shu xabar isbotini topadigan palla yetib keldi va kutib oling. Nafaqat bizning xalqimiz o'zbek xalqi, balki qardosh davlatlarda, chet ellarda ham bu san'atkorimizni muxlislari million-millionlab topiladi. Mubolag'asiz bu gap. Estradamiz primadonnasi, O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Yulduz Usmonovani olqishlaymiz. Guldiros va davomiy qarsagilar Yulduz Usmonova. 2 yoshini volidai muhtaramalarini mikrofon qarshisiga taklif etamiz. Onajonlar farzandlarini duo qilsalar, go'zal tilaklarini aytsalar, maqsadga muvofiq ish bo'ladi. Sizlar qo'linglar bo'sh bo'lsa, malol kelmasa, qarsagilarni qarsillatib, chapak emas, qarsak. Boya artistlarga chaldinglar-yu qarsak. Yulduz Usmonova desam baqir chaqir qilib yubordinglar. Onalar chiqmoqdalar davramizga. Artistlarga chalasizlar qarsak, ha? Qarsagilar. Va albatta Nodirbek zavjangiz bilan birgalikda sizlarni ham davramiz markaziga taklif etamiz. Onajonlarga yaqinroq turishingiz xohlaymiz. Chunki bu kunni intizorlik bilan kutgan ikkita buyuk zot bugun davramiz markazida aynidan hozir nozir bo'ladilar. Biz kuyov to'rani Nodirbekni onajonlarda iltimos qilamiz. Kelin poshshani Shahzodaxonni onajonlarini boshlab ikkita quda davramiz markaziga kelsalar maqsadga muvofiq ish bo'ladilar. Qani edi tabiat qo'lidan kelsa, abadiy etolsa seni umringni. Roziman onajon, iloji bo'lsa senga qo'shib bersa meni umrimni. Bir kechalik allang hurmati uchun 100 yillik umrimni bag'ishlasam kam. Ko'chirsam qalbingga qalbimni kuchun qarzim uzilmasdan qolur shunda ham. Mabodo bo'lsaydim zo'r haykaltarosh, senga yuragimdan yasardim haykal. Yo agar bo'lsaydim mohir bir naqqosh, suratingni chizardim berib ming sayqal.
yashang. Onajonlarimizni taklif qilamiz. Guldiroz qarsaklaringiz ostida mehribonlarimiz, volidai muhtaramalarimiz. Marhamat. Assalomu alaykum onajonlar. Bir yillarga o'g'il muborak bo'lsin, bir yillarga qiz muborak bo'lsin, ikki oylik to'ylar muborak bo'lsin. Yetkizganiga shukr. Uzukka ko'z qo'ygandek munosib farzandingizlar bugun. Ko'z tegmasin. Aziz mehmonlar diqqat bilan quloq beringlar, onajonlar farzandlarini duo qiladilar. Kuyov kelin marhamat. Davramiz markaziga kelishingiz mumkin.